Cuma-yu cemaatlarımızını, taat-u iltijalarımızını yaratgan parvardigor dargohida husnu qabul eylesin. An Jarir ibn Abdillah radiyallahu anhu qal, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من ذكر ولا أنثى إلا على رأسه جرير معقود ثلاث عقد حين يرقد فإن استيقظ فذكر الله تعالى إن حلت عقده فإذا قام فتوضأ إن حلت عقده فإذا قام إلى الصلاة إن حلت عقده كلها فأصبح نشيطا طيب النفس قد أصاب خيرا وإن هو نام لا يذكر الله أصبح عليه أقد ثقيلا خبيثا أصبح خبيثا النفس كسلانا. إمام الترمذي وإمام نسائي حضرت پیغمبرمز صلى الله عليه وسلم دن وش مبارك ذكرنا فزيلتلي سنتنا روايات قلدلر. Hazrati Payg'ambar alayhi salatu vassalom aytadilarki, bani inson odam farzandi uxlaganda shayton uning qulog'iga, aqlu miyasiga 3 tugun bilan mahkamlab bog'lab qo'yadi. Har bir odam uxlaganda uning aqlini, uning qulog'ini shayton 3 tugun bilan bog'lab qo'yar ekan. Tunning har lahzasida yoki tunda uyg'onganida shaytondan unga bir ovoz kelar ekan go'yoki, uxlayvergin, hali tun uzoq. U odam uxlayverar ekan. Oqibat bomdod namozini ham qazo qilib yuborar ekan. Payg'ambar alayhi salatu vassalom aytadilar: "Mana shu 3 tugunni shayton bog'lagan tugunlarning yechimi 3 narsada. Birinchisi, birinchi tugunni ochadigan narsa inson ko'zini ochganda uyqudan bismillah deyishligi. Zikrulloh. Ko'zimizni uyqudan ochdikmi? Bismillah deyishligimiz. Ikkinchisi tavaddo. Tahorat olmoq. Tahorat qilsak ikkinchi tugun yechilar ekan. Uchinchi tugunni yechadigan narsa esa namoz ekan. Namoz o'qisa shaytonning barcha tugunlari yechilar ekan. Payg'ambar alayhi assalom nima dedilar? Asbaha tayyiban nafs. Inson nafsi g'ayratli, o'zidan o'zi xursand va rozi bo'lib kuniga kirar ekan. Qad asoba xayran, yaxshi amal bilan kunni boshlagan bo'ladi. Agar bulardan uzoq bo'lsa, bu sunnatni qilmasa deydilar payg'ambar alayhi assalom, asbaha xabisan nafsi kaslan. Nafsi yomon, demak o'zidan o'zi norozi, nihoyatda dangasa, erinchoq bo'lib kunini boshlar ekan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam bu muborak hadis bilan, ana bu fazilatli sunnat bilan uyg'onganimizda yoki tunda uyqudan uyg'onib ketganimizda yo sahar uyg'onganimizda nimalar qilishligimiz kerak ekanligini Hazrat Payg'ambarimiz alayhi salatu va sallam bizlarga sunnat qilib qoldirdilar. Birinchisi bismillah deb uyg'onish. Ko'zimiz ochildi, aqlimiz kirdi, bismillah deyish, bismillahir rohmanir rohim deyish, alhamdulillah deyish, allohu akbar deyish. Ikkinchisi turib tahorat qilish. Tahorat shaytonning tugunlarining ikkinchisini ochadi. Uchinchisi esa namoz o'qish. Agar tunda uyg'onib ketsa, tahajjudmi, 2 rakat naflmi, biror qoldirgan qazosinimi o'qib olish. Agar tong otgan bo'lsa, subhi sodiq kirgan bo'lsa, bismillah deb turganidan keyin, tahorat olgandan keyin, uchinchisi bomdodning sunnatini o'qib qo'yish deb payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytadilar. Bugungi jumamizdagi Hazrat Rasul akram sallallohu alayhi va sallamning zikr sunnatlari mana shundan iborat. Uyg'onganimizda oldimizda kun turibdi, ishlar turibdi, dunyoning tashvishlari turibdi, 5 vaqt namoz turibdi, farz va vojiblarga rioya qilish turibdi, harom va makruhlardan tiyilish turibdi. Bunga birinchi yordam beradigan narsa Allohning zikri bilan qalqishimiz, tahorat olib pokiza bo'lishligimiz, namoz o'qib aloqani Rabbul alamin bilan bog'lashligimiz ekan.